Biz aynı dakikalarda Surxondaryo viloyatining Sariosiyo tumaniga kirib kelyapmiz. Bilasiz, bu viloyat markazidan salkam 200 km uzoqlikda joylashgan eng chekka hudud va bugungi kunda sportivar xalqimiz, murabbiy mutaxassislar va hatto xorijliklar orasida ham mashhur bo'lib borayotgan tumanlardan biri va bu mashhurlikning asosiy sababchisi Tokio Olimpiya o'yinlarining g'olibi, mahoratli bokschimiz, jahon chempioni va endilikda Olimpiada chempioni Bahodir Jalolov. Bahodir Jalolov bugun albatta vatandoshlarimiz, yoshlarimiz, ayniqsa sariosiyoliklar uchun chinakam faxr, iftixor timsoliga aylangan desak mubolag'a bo'lmaydi. Buni ko'chalardagi o'sha maxsus bannerlar, yozuvlardan ham ko'rishimiz mumkin. Bahodirning Olimpiada oltin medalini ko'tarib tushgan rasmlari bugun Sariosiyo ko'chalarini bezab turibdi. Bu albatta yana ko'plab yoshlarimizga faxr, iftixor tuyg'usini uyg'otish barobarida ularni sportga oshno etishda ham muhim ahamiyatga ega. Biz ayni daqiqalarda Bahodir Jalolovning xonadoni tomon yo'l olyapmiz. Bizdagi geolokatsiya ma'lumotlari Bahodir Jalolovning uyini shu ko'chada ekanini ko'rsatyapti va peshtoqdagi yozuv sizning ham e'tiboringizni tortgan bo'lsa kerak. Afrosiyob mahallasida O'zbekiston iftixori Olimpiada va jahon chempioni Bahodir Jalolov yashaydi. Assalomu alaykum. Biz Toshkentdan kelayotgandik. Bahodir Jalolovni uyini ko'rsatib yubora olasizmi? Bilasizmi qayerda? Bilamiz, qo'shnimiz biladilar. Demak, biz imkoniyatdan foydalanamiz va chunki har bir insonni yonidagi qo'shnilarichalik hech kim yaxshi bilmasa kerak va shu fursatdan foydalanib Bahodir Jalolovning bolaligi, umuman uning mana shu mahalladagi bir hayoti haqida qiziq ma'lumotlarni menimcha hozir taqdim etishsa kerak. Albatta. Men Rahmonqulova Zulqumorman. Shu Bahodir Jalol bilan mana bir necha yildan beri qo'shni biz. Bahodirni yoshligidan bilamiz. Bir kuni ishdan kelyatsam, bizda uyimizda mishok bo'lardi, boks o'ratgan. Boks qopi ichida mana aplika solingan bolalar o'ynardi. Bolalar bilan shuni olib ketishayotgan ekan. Keyin Bahodirjon, xola, shuni men sizdan so'ramay oldim. Maylimi o'ynasam? Mayli, mayli, ichiga faqat aplika emas, qum sosalaring baquvvatroq bo'lasizlar deb mana shunaqalar bilan o'sgan bola. Bahodir Jalolov 9 oyligida menga qo'shni bo'lib kelgan bular. Futbolga qiziqardi bu kishi. Futbol o'ynardi mahallani bolalari bilan. Bizda nimaga tushardi? Tomorqamizga to'plari. Uni olib yoshirardi. Hali ko'chat bilan shug'ullanamiz. Nimamizga? Payxon qiladi. Payxon qilishardi men olbeksa. Ki hammasi o'tirishardi, tizilib, qaldirg'ochli bolalarga o'xshab. Nima o'ynamayapsiz? To'pimizni bering, biz boshqa sizni tomorqangizga tushirmaymiz. Boshqa takrorlanmaydi deb to'pni yana qaytarib berib, boshqa joyga o'ynashardi. Demak, o'sha bolalikdan futbolga qiziqqan yigit bugun boksda chempion bo'ldilar. O'sha kuni yig'lab, xursandchiligimdan yig'lab kuyovim uyga kirdi. Bor dedi, Sabohat opani tabriklar. Bu mahalla ahli uchun ham, qo'ni qo'shni uchun ham katta faxr. Albatta, albatta. Hammasi niyat qilishyapti, biz ham shunday chempion bo'laylik deb. Kelib hammasi selfiga tushib, biz ham nasib bo'lsa chempion bo'lamiz deb. Hammasi xursand. Mana keldik. Mana uylariga keldik. Mana shu Bahodir Jalolovning uylari. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Toshkentdan keldik. Bahodir Jalolovning uyini qidirib keldik. Mana qo'shnilaringiz yordamida topdik va bugun mana shu xonadoningizda suhbatlashib, sizlarning yaqinlaringizni fikrlarini olmoqchi edik.
Şu futbol maktabını beni açken ben de. Şu Bahadır otasını kurup aldım. İsmet'in bu olayında opkeyler dedim. Unamadı ki. Opkey bunu geleceği var dedim de. Kim geleceği opkeyildi otası. Ki opkey şu grupa da koştum. Grupa da koşkenden ki grupa da şoğullandı. Ballar da özünü korsattı. Karadım ki cüdem unnes geleceği var. Cüdem futbolunu yakışık görerdi. Şunçalik gazeteleri gece uyumuzda yırtılılarımız var, yırtılık yığıp koyun. Futbol, her bir futbolçunun resmi albomda yapıştırılgen durardı. Profesyonel dereceye yetkendi. Cüdayım yakışı oynardı. Hem ayakları çapakay, dadasımla gaplaşıp oturup oğlum. Ben senin boksçı buluşuyunu koklayman diyende. Dada John, siz ne deyseniz şu, ben, siz boksçı buluşuyunuz, ben boksçı bulamam deyip. Çırçı olimpiya zaxiralariga bordim. To'g'risi boshida juda ham qiynalganman, chunki mana yoshlar o'rtasida, o'smirlar o'rtasida musobaqalarga chiqmaganman. Faqat kattalar o'rtasida boshlaganman. Mo'ylimam O'zbekistondagi bokschilar ichidan eng kech boshlagan bokschiman bo'laman. Burnim singan paytlari bo'lgan, onam kelgan olib ketaman degan, lekin yo'q, men bormayman. Qishloqqa otamni yuzini yerga qarab charmanda bo'lishni xohlamayman. Ana shu narsa bo'lgan. Bojida qarshilik ham qilganman boksga qatnashiga, chunki baribir bilaman eng qiyin sport turi hisoblanadi. To'g'ri, boksda tez o'zlashtirib ketdim deya olmayman, juda qiyin bo'lgan. O'zbekiston oldingi katta murabbiylari ham sendan boksga chiqmaydi, boksni nima qilib yuribsan deydi. Juda ko'p tanqid qilardi meni. Ket derdi. Men o'shalarni gapiga ham ko'proq mashg'ulot qilardim. O'zimni ustimda ishlardim. Va o'shalar ishongan sportchini ham vaqti keldi yutdim. Insonda maqsad bo'lish kerak ekanda, bir maqsad sari intilsa va harakat qilsa albatta maqsadiga erishar ekan. Men ham o'shanda maqsad qo'ygandim. Ana shu murabbiylarga hali ko'rsataman kimligimni. Hali uyalib qolishadi. Ana shu narsa bo'lgan maqsad. 2014-yilda O'zbekiston chempioni bo'lganida shunaqa chiqib hovliga baqirganlarki, mani o'g'lim chempion, mani o'g'lim chempion deb hech narsaga qaramay, hech kimga qaramay, rosa hovlida ovozlarini boricha baqirganlar. Olimpiada yo'llanmasi uchun musobaqaga ketdik, ko'plab zborlarda bo'ldik, yig'inlarda bo'ldik. Otamni ko'p ko'ra olmadim, bir 2-3 oy ko'ra olmadim. Bormagandim, ahvollari og'irlashgan ekan, lekin bilmasdim. Keyin litsenziyali musobaqaning finaliga chiqdim, o'sha litsenziya ham bor qo'limda. Finaldan oldim, singillarimga telefon qilsam otamni ko'rsatdi. O'shanda yig'lab yubordim. Nimaga bunaqa ahvolga tushdi deb. Rahmatli turmush o'rtog'imga Bahodir olimpiadaga litsenziya oldi deganda ko'zlaridan yosh dumaladi-da. Shuncha og'riqlarga, shuncha hamma narsaga bardosh bergan odam bitta quvonchli gapga ko'zlaridan yosh oqdi-da. O'shandaki ozroq vaqtdan keyin o'sha olamdan o'tdilar. Bahodir og'ir zarba bo'ldi-da bu. Samolyotdan tushdim, kimdir SMS yozdi. Otangni berib qo'ydi, rahmat. Otang o'tib qoldi deb bandali ekan deb SMS yozib qo'ydi. Endi nima deydi, Termizdan Sariosiyogacha borguncha 2 soatlik yo'l. Endi o'zimdan o'tganimni o'zim bilaman ungacha. Borgunimcha nimalar endi o'tdi odamni ichidan. U kunlar desan chiqarib bo'lmaydi. Otam menga shu to'g'ri yo'l, to'g'ri maslahatni berib, to'g'ri yo'lni ko'rsatgan ekanlar, mana shu darajaga yetdim. Men ularga mingdan ming roziman, mingdan ming rahmat aytaman. Hozir endi mevasini ko'radigan paytda ko'rmagan bo'lsalar ham, men o'ylayman, o'shalar orzu qilgan marrani egalladim, chunki ular olimpiya jahon chempioni bo'lasan, xudo xolisa deb ko'p gapirganlar. Mana xudoga shukr. Shu kunlar ham keldi mana. Jahon chempion, olimpiada chempioni bo'ldim. Balkim futboldan bunaqa natijaga erisha olmasdim. Bunaqa martabaga, bunaqa Alloh bergan obro'ga erisha olmasdim. Bahodirjon o'qigan shu maktab internatda biz uchrashuv o'tkazdik. O'sha ota-onalar kelib, bolalarini olib kelib, boks formasida boks prichatkalarini kiydirib, Bahodir bilan rasmga tushib, juda xalqimiz xursand. Bahodirni o'zi ham xursand. Albatta, Toshkent shahrida ham o'zimizda ham mana shu boksni rivojlantirishda hissamni qo'shaman deb kecha xalqimizga ham, bolalarimizga ham va'da berdi. Bunday zamon yo'q edi. Xudoyga prezidentimiz mana shunday zamonlarda qilib, bunga tarbiya berdilar. Prezidentimiz sharoit qildilar, katta yordam qildilar. Ming marta tashakkur.
Sarosiyo tumanidagi 66-chi maktab internati bizning qahramonimiz Bahodir Jalolov aynan ushbu ta'lim muassasasida ta'lim olgan, ya'ni 1-sinfdan 4-sinfgacha mazkur dargohda o'qigan va bizning qo'limizda Bahodir Jalolovning ilk baholari qayd etilgan sinf jurnali va jurnalni varaqlaydigan bo'lsak, sportchimiz nafaqat sportda, balki o'qishda ham aloq qulqi bilan doimo ajralib turganini ko'rishimiz mumkin. Faqat baholar 4-5 va bugun ham Bahodir Jalolov mana shu maktab ahli uchun, o'quvchilar uchun chinakam qahramonga aylangan desak, mubolag'a bo'lmaydi. Hamma fanga qiziqishi bor edi-yu, alohida jismon tarbiyaga ko'proq qiziqqandi. O'sha boshidan ham bu narsa ko'rinib turardi Bahodirda. Darsdan qochgan paytlari ham bo'lganmi? Endi bo'lar edi. Endi doimiy ravishda emas edi. U ham menimcha o'sha sport musobaqasiga yoki futbol o'ynash bilan bog'liq bo'lsa kerak, to'g'rimi? Albatta, albatta. Xuddi shunday holatlarda bari u ham bola bo'lgan o'sha vaqtda qiziqishi o'zgacha bo'lganda sportga. Lekin dars jarayoniga ham, ta'lim tarbiya jarayoniga ham alohida e'tibor berar edi. Bugun siz mana shunday o'quvchingiz borligidan faxrlanasizmi? Albatta, albatta bu hamma inson uchun ham faxrli bir lahzalar. Buni birinchi musobaqa bo'lib turgan jarayonda ko'zatish mumkin edi-da bu narsani. Oldindan biz unga omad tilaganmiz. Bu chempionlik darajasiga erishgandan keyin biz ichimizga sig'may ham ketdik. Ona sifatida albatta Bahodirning onasiga ham bir havas qilsangiz kerak, chunki bu cheksiz baxt ona uchun. Albatta, eng dunyodagi eng baxtli ayol deb o'ylayman u kishini. Nima niyatlari bo'lsa Bahodirjon orqali erishdi deb o'ylayman. Aqlli sportchi uzoqqa boradi deydi. Aqlsiz sportchi uzoqqa bormaydi. Ringda o'ylash kerak. Boksda doli sekund hamma narsani hal qiladi. O'shaning uchun fikr birinchi o'rinda. O'shuning uchun bolalarga, yosh sportchilarga aytmoqchiman, yaxshi o'qinglar, til o'rganinglar birinchi o'rinda. Chunki men o'zim til o'rganmaganim, to'g'risi menga pand deyman, ochiqcha aytaman. Yosh sportchilarimiz til o'rganishsin, o'qishsin, tartib-nizomga rioya qilsin. Tartib-nizom degani shu treningovkaga kelganda har bir kichkina element ham esdan chiqmasdan vaqtida kelib, ustozi gapiga quloq solib, aytganini qilib, mana shu zalda chiroyli o'zini tutsa, albatta u yaxshi sportchi bo'ladi. Hamma sharoitimiz bor. Biz har birta viloyatda Olimpiya zaxiralari kolleji bor. U yoqdagi sharoitlar hammasi yetarli. Hamma sharoit bor, chunki men ko'p viloyatda Olimpiya zaxiralariga borganman. Mana shu darajada, mana shu chekka bir viloyat Surxondaryo o'zim viloyatimiz Olimpiya zaxiralariga ham borganman. Mana shu yoqda yo'q ring, 2-3 ta ring ularni zalida bor yoki o'sha 2-3 ta qop mishog deydi, o'sha ularni zalida bor eng yaxshilari. Marta O'zbekiston tarixida birinchi bo'ldim, bayroq ko'targan. Buningdan xursandman. Mana shu Olimpiada o'yinlari boshlandi, to'g'risini aytaman, yashirmayman. Shu 15 kun davom bo'lsa, 15 kun kechki payt umuman uxlamaganman. Mana janglarimga uxlamay ringga chiqqanman. Xayolimda boshqacha fikrlar, o'g'lim yutarmi ekan, mana shu O'zbekiston bayrog'ini yuqoriga ko'tararmi ekan, yori birodarlarni oldida, xalqini oldida, prezidentini oldida yuzi yorug' bo'larmi ekan degan o'y fikrlar, yana o'g'limga udar tegib qolmasin. Hamma narsa meni miyamni cho'lqab olgan edi. Chunki uyqusizlik, yana hech uxlash yo'q. Faqat xayolim Yaponiyada o'g'limni jangi nima bo'ladi deb. Eng yomon payt birma-bir bizni komandadagilarimiz mag'lubiyatga uchragani odamni baribir psixologiyasiga ta'sir qilayotganda, qorada hech kim qolmadi, bir o'zim qolib ketdim yarim finaldan keyin. Xalq ishonib turibdi, siz mag'lubiyatga uchrasangiz ham bo'lmaydi, qo'ldan kelgancha harakat qilib kering. Aziz do'stlar, demak, jang boshlandi. Final jangi. Shunaqa hayajondaman, chunki turla bera olmayman. Yo'q, ko'ra olmayman, qo'l oyog'imda qaltiroq. Mana shu zinaga o'tirib olgan, oyoqlarim boshqa joyga yurmaydi, o'qa o'tirib olganim bilaman. Birinchi raunddan keyin nokaut, nokdaun holatiga tushganimdan keyin o'zim nokdaun. U sekin yorishyapti yana menda. Borimni beraman ikkinchi raund dedim, chunki ringda raundni olishimiz kerak ikkinchi raundda dedim. Harakat qildik, g'alaba qozondik. Shuni yutdi deganda bilasizmi, butun
hamma narsa meni ko'z oldimdan boshqatdan o'tdi-da. Yoshligi, katta bo'lgani, qiyinchiliklar shu hammasi ko'zimning oldidan o'tdi. Uni tasvirlab berish qiyinroq. O'sha lahzalarda hali men xayolimdan nima qila olmayman, angla olmayman. Xuddi men bir tush ko'rganman, tushim mana shunaqa chiroyli tush bo'lgan deb haligacha shunaqa o'ylayman. Xolim qo'zimdagi vatandoshlar, rahmat hammalariga buyurtdim. Ustaqligimizni 30 yilligiga bag'ishlayman. Rahmat hammalariga. Bu xabarni tutmoq. Qo'l ko'tarishdan oldingi holatni ta'riflashga til ojiz endi. Qo'limni ko'targandan keyin endi odam o'zi yig'layman demas ekan, odamni ichidan yig'i kelar ekan. To'g'risi mana Olimpiya chempioni bo'ldim, 3 soat davomida yig'i umuman to'xtamadi. Boks ichida o'tgan umrim zoya ketmaganiga xursandchiligimdan yig'ladim. Kiyada o'g'limni shu bag'rimga bosganda hayotimda o'tgan qiyinchiliklar o'shalar hammasi qaytalandi. Ko'z oldimda u nima tasvirlab berib bo'lmaydi. Oyda 15 qorong'i, 15 yorug' deydi. Mana yaxshi kunlar va yetib keldi deb o'zimga o'zim taskin berdim. Men o'ylayman, hech qaysi davlatimdan qutib olishgani yo'q. Chunki biz internet sahifalarida ko'rib turamiz, do'stlarimiz bor, gaplashib turamiz. Bizchalik hech kim kutib olgani yo'q. Mana shu to'g'ri bizga mashina uylab berishdi. Men juda ham xursandman. Shu yurt boshimiz bilan ko'rishganimizda ham ular menga bo'lgan shu mani jangimni ko'rganlarini eshitib juda ham xursand bo'ldim. Albatta, mana shu fidokorona xizmatlari uchun ordeni bilan taqdirlandilar. Bu juda ham nima deydi, katta orden hisoblanadi. Men shu kamtarona qilgan mehnatimga shunaqa orden bilan taqdirladilar. Men ulardan cheksiz minnatdorman. To'g'risi nima deydi, vatan uchun oddiy bir chempion bo'ldik, lekin biz hali yurtimiz uchun ko'nglimizdagi ishni qilib bera olmadik. Hali oldimizda katta yutuqlarimiz turibdi. Yana bir ajoyib yangilikni aytdilar prezidentimiz mana shu uchrashuvda, ya'ni Bahodir Jalolovning mahorat maktabini tashkil etish taklifi ilgari surildi. Mana shu yangilikni qanday kutib oldingiz? Men juda ham xursand bo'ldim bu yangilikni eshitib. Chunki har bir sportchining orzusi o'zini sport maktabi yoki boks maktabi bo'lishi. Menda ham boks maktabi bo'ladi endi. Ko'plab og'ir vaznli bokschilarni chiqarish niyatidaman. O'zbekiston og'ir vaznli bokschilar vatani deydigan darajada chiqarish niyatim bor. Yurtboshimiz juda ham farzandlarimizga yaxshi imkoniyatlar yaratib berganlar. Chekka-chekka qishloqlarda ham chiroyli sport zallari, sport inshootlari, hamma o'sha sportga kerakli anjomlar hamma qishloq oddiy tog'li hududlarda ham hamma narsa bilan ta'minlangan. Farzandlarimiz bog'chadan boshlab universitetgacha yaxshi o'qib, yaxshi sharoitda o'qishi uchun hamma sharoitlarni yurtboshimiz qilib beryaptilar. Ota-onalar bundan unumli foydalanishimiz kerak. Bolalarni tarbiyalab, ularni yonida turib, ularni mana shu o'ziga o'xshagan sportchi bo'lish uchun qo'llab-quvvatlab yonida turishim kerak. Chunki hozir yoshman, baribir kuch-quvvatim bor. Nevaralarni boqib katta qilishga shuning uchun hozir uylantirish xayolida yuribman. O'g'limni baxtiga erishgandan xursandman. O'zim ham shu baxtiyorman. Insonning baxti nimada desa, men tinchligida deyman. Yurtini tinchligida, oilasini tinchligida deyman. Xudoga shukr qilaman. Yurtimiz tinch, yurtboshimizga rahmat aytaman, yurtimiz tinch.
ko'p davlatlarni ko'ryapmiz, ko'plik notinchliklar bo'layapti. Men shu yurtda tug'ilib, yashab yurganimga Xudoga shukr qilaman. Tinch yurtda ertalab turib oilamiz bilan birga ovqatlanamiz, yaxshi kechki payt sayrga chiqib olamiz. Bu tinchlik yetmaydi shu narsa. O'shaning uchun bir narsani tilab qolmoqchiman. Hammaning uyida tinchlik, xotirjamlik bo'lsin, sihat salomatlik bo'lsin. Barchani mustaqilligimiz 30 yilligi bilan chin qalbimdan tabriklayman. G'alabamni ham shu 30 yilligimga bag'ishlaganman. Xudo xolasa butun o'zbek sportchilari g'alabasini mustaqillik bayramiga nishonlash nasib qilaverdi hamma sportchilarga.